hamma hammaga assalomu alaykum kanalimga -ge, xush kelibsiz bugungi videomizda biz sizlar bilan ingliz tilidagi zamonlarni o'rganamiz azizlar ushbu video ingliz tilida zamonlar video darsliklar turkumining ikkinchi videosi agar siz birinchi videoni ko'rmagan bo'lsangiz albatta avval u videoni ko'rib keyin bu videoga qaytishingizni maslahat beraman chunki ingliz tilida hamma barcha mavzular ayniqsa zamonlar mavzusi juda ham uzviy bog'liq agar siz bir mavzu mavzuni ya'ni avvalgi mavzuni yaxshi tushunmasangiz keyingilarini o'rganishning foydasi yo'q chunki ularda ham baribir hech narsani tushunmaysiz va mavzular borgan sari qiyinlashib qiyinlashib ketaveradi shuning uchun playlistga kiramiz english chances playlistini topib u yerdan birinchi videoni tomosha qilib keyin ikkinchisiga o'tamiz <laughs> videoyimiz avvalida ta'kidlab o'tishim joizki azizlar ushbu ingliz tilida zamonlar video darsliklari to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ushbu nashriyotda siz o'zingiz sevgan barcha kitoblarni eng yaxshi sifatda topishingiz mumkin azizlar va ularda onlayn xarid va uyga yetkazib berish xizmati mavjud azizlar va aynan meni videolarimni tomosha qiladigan mening obunachilarimga ularda chegirmalar bor faqatgina kitob xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytsangiz ular sizga chegirmalar qilib berishadi xo'sh demak darsimizni boshladik videoning nomidan ham bilib oldingiz bugungi mavzuimiz the present simple tense ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan zamon azizlar nega chunki ushbu zamon da bajariladigan ish harakatlari har kuni bajariladigan ish harakatlari bo'ladi yoki umuman olganda fakt ya'ni to'g'ri dalil bo'lgan ish harakatlari hodisalar tez tez takrorlanib turadigan hodisalar mana shu zamonda ifodalanadi misol uchun mana bu gapga e'tibor bering i often go surfing in summer. men yozda tez tez ga boraman the sun rises in the east quyosh sharqdan chiqadi birinchi gapimizda ish harakati tez tez takrorlanadigan ya'ni har yoz takrorlanadigan uh, ish harakati ikkinchi gapimizda esa fakt ya'ni o'zgartirib bo'lmaydigan bir uh, uh, bor, borlik ya'ni the sun rises in the east quyosh sharqdan chiqadi u doim sharqdan chiqqan va bu o'zgarmaydi shunday uh, harakatlar uh, ingliz tilida uh, the present simple tense tensstrukturasi ya'ni zamon deb uh, olamiz chunki nomda zamon so'zi uh, bor strukturasi orqali ifodalanadi keling endi azizlar mana shu strukturani ko'rib chiqamiz uh, ya'ni umumiy olganda bizda gap qanday tuzilardi eslab olaylik ingliz tilida gap subject verb object shaklida ketma ketligida yasaladi ya'ni subject bizda ega verb esa kesim to'pa to'g'ri uh, obyekt esa gapning o'sha boshqa bo'laklari ya'ni to'ldiruvchi ingliz tilidagi mana shu the present uh, simple tense zamoni ham aynan mana shunday yasaladi va a, bu yerda unaqa ko'p a, katta o'zgarish yo'q ya'ni nimaga unday deyapman verb ya'ni o'sha subject verb object strukturamizdagi verb unaqa katta o'zgarishga ega bo'lmaydi u a, ya'ni verb birinchi shaklda ishlatiladi bu qanday misolimizga e'tibor bering they like motor racing but he likes chess ular uh, motor racing, um, moto racing moto poygalarni poygalarni yaxshi moto poygani yaxshi ko'rishadi u esa shaxmatni yaxshi ko'radi e'tibor bering they like ya'ni bu yerda fe'l o'zgarmayapti ya'ni o'sha şey verb verb turibdi ya'ni fe'lning birinchi shakli uh, verb 1. Uh, keyin esa keyin esa e'tibor bering he likes chess lekin unga uh, shaxmat uh, yoqadi ya'ni they like bo'lganda fel hech qanday o'zgarishga ega bo'lmadi ya'ni uh, u verb one ya'ni infinitiv shaklida qolaverdi lekin but he likes uh, chess deganimizda u yerda like fe'liga s qo'shimchasi qo'shildi uh, bu yerdagi katta farq shundaki uh, Present simple tense, the present simple tense, zamonada, biz, uh, yapna verb one, va, he, she, it, olmoshla, yani, um, uchinchi shaxs birlikda u qiz bola uchun u o'g'il bola uchun it uh, jonsiz narsa hayvonlar uchun uh, fe'lga s fe'lning birinchi shakliga s va i s qo'shimchalarini qo'shgan holda uh, gaplar uh, tuzamiz mana shu gapimiz yaqqol misol bunga like chess ularga moto poyga yoqadi lekin unga shaxmat yoqadi ya'ni azizlar mana bu strukturani eslab qolishingizni kerak bo'lsa daftarlaringizga qayd qilib olishingizni iltimos qilardim vaqti vaqti bilan takrorlab eslab olasiz yoki hozir video tugagandan keyin bir ikkita gap tuzsangiz bu esingizda qolib ketadi e'tibor bering i you we they olmoshlari uchun verb 1 infinitiv shakl ishlatilyapti ya'ni fel hech qanday o'zgarishga ega emas hatto unga to qo'shimchasi ham qo'shilmayapti undan keyin esa object ya'ni to'ldiruvchi objekt gapning boshqa bo'laklari bunga vaqtni kirgizishingiz mumkin joyni kirgizishingiz mumkin va hokazo misol gapga e'tibor beramiz every summer we go surfing har yoz biz surfingga boramiz ya'ni bu yerda we dan keyin go infinitiv shaklda fe'l infinitiv shaklda uh, keldi ana endi esa olmoshlarni almashtiramiz he she it plus wer one s e s and then object va e'tibor bersangiz bu yerda he she it olmoshlari uchinchi shaxs birlikda va albatta biz bu yerda fe'lning birinchi shakliga ya'ni hech narsa qo'shilmagan shakliga s va es qo'shimchalarini qo'shib undan keyin objektni yozamiz misol gapga e'tibor bering every summer she goes surfing har yozda u surfingga boradi She anna bo'lishi mumkin nodira bo'lishi mumkin ya'ni qiz bola u uh, bu yerda o'g'il uh, bolani ham qo'yish mumkin edi nodir aziz xullas uchinchi shaxs birlikdagi uh, olmoshlarga yoki o'sha insonlarning ismlariga uh, biz albatta fe'lni moslashtirishimiz shart s va ES qo'shimchalarini qo'shishimiz shart azizlar undan keyin gapning boshqa bo'laklarini yozsak ham bo'laveradi azizlar mana shu fe'lga s i s qo'shimchasini qo'shishda ham biroz qiyinchiliklarga duch kelasiz ba'zida va a, yana bir eng muhim narsa mana shu s i s qo'shimchalari qo'shilganda so'zlar talaffuzi farq qiladi ya'ni har doim ham biz masalan deylik goes z bilan tugatmaymiz ya'ni a, z bilan tugamaydi ss qo'shilganda unda talaffuzlar ya'ni fe'lga qarab talaffuzlar ham o'zgarib boradi keyingi videolarda buni yuklayman albatta mana shu kanaldan o'sha mavzuni topib ko'rib olishingizni maslahat beraman bu zamonda gaplar qanday yasalishi va ular qachon ishlatilishini aniqlab oldik endi esa bu zamonning nomiga e'tibor bersak the present simple tense simple esa uh, oddiy degani Uh, present hozirgi demak bu, bundan shunday uh, xulosa kelib chiqadiki aynan the present simple tense zamoni oddiygina doimiy hozirgi zamonda doimiy takrorlanib takrorlanib uh, bajariladigan ish harakatlari uchun ishlatilar ekan mana bu misol gaplar bilan uh, bu mavzuyimizni mustahkamlab olamiz sara drinks coffee every day sara har kuni kofe ichadi ibrohim supports bunyodkor ibrohim bunyodkor jamoasini qo'llab quvvatlaydi ingliz tilida support o'zi, ya'ni o'sha biron bir futbol klubi jamoaga ya'ni sport jamoasiga балеть qilish bu bir so'z bilan ifodalanmaydi biz uni qo'llab quvvatlaydi yoki muxlislik qiladi ya'ni fanat deb ham uh, aytishimiz ay, uh, mumkin lekin ingliz tilida bu bir so'z bilan uh, rus tilida ham bir so'z bilan Uh, ifodalanadi mm -hmm. lekin umuman olganda support so'zini boshqa yana tarjimalari ham bor ya'ni o'sha uh, qo'llab quvvatlamoq -uh degani parents work in a bank ularning ota onasi bankda ishlaydi london is bigger than new york london new yorkdan kattaroq the train to samarkand lives at 820 tomorrow evening samarqandga poyezd ertaga 8:20 da jo'naydi bu gaplarda e'tibor bering uh, ish harakatlari uh, doimiy takrorlanib takrorlanib bajariladigan yani ish harakatlari misol uchun sara drinks coffee every day every day har kuni mana shu every day kabi so'zlar ingliz tilida aynan qaysi zamonda gapirayotganingizni yaxshiroq işte, uh, tushunib olishda sizga yordam beradi ya'ni ingliz tili shu darajada oson tilki uni gap tarkibiga qarab ham ayrim so'zlardan yoki o'sha strukturasidan ham tushunib olish mumkin azizlar tushunib olishimizga yordam beradigan so'zlar ingliz tilida kalit so'zlar ya'ni key words yoki words deb ham ataladi ularni yodlab olsangiz ya'ni biron bir zamonni o'rganayotganingizda zamon strukturasini o'rganayotganingizda avvalambor o'sha gap qanday tuziladi nima maqsadda aynan qanday holatlarda ishlatiladi va keyingisi eng muhimi kalit so'zlarni eslab qolsangiz bu zamonni har qayerda topib tushunib olishingiz oson uh, bo'ladi ayniqsa testlarda ko'p qiynalamiz ya'ni uh, gap beriladi bo'shliq beriladi va uch to'rt xil strukturadagi zamonlarni ifodalovchi strukturadagi uh, fe'llar beriladi va boshimizni qotirib yecha olmay o'tiraveramiz o'sha vaqtda biz kalit so'zga gapni tarkibidagi so'zlarga e'tibor bersak ish harakati qachon qay tariqa bajarilayotganligini tushunib yetsak biz albatta javobni to'g'ri belgilaymiz mana bu so'zlarga e'tibor bering always Doyam, usually, oddette, often, often, the aych mumkin, test frequently, test this, sometimes, bazade, rarely, kyam dan seldom, kyam dan never, hitch kachon, every day, har every week, har hafta, every month, har oy, every year. har yili once a week haftada bir twice a year yilda ikki marta three times a month bir oyda uch marta demak gaplarda mana shu so'zlarni ko'rayotgan bo'lsangiz demakki bu the present simple tense zamona azizlar o'ylaymanki bugungi mavzuyimiz sizlarga tushunarli bo'ldi o'zingizga kerakli qaydlarni yozib oldingiz va albatta video tugagandan keyin o'zingiz ham gaplar yozib misollar yozib ko'rasiz va albatta agar ularni izohlarga yozib qoldirsangiz men ularni tekshirib qayerda xato qildingiz bunday desa bo'ladimi de yo'qmi albatta javob yozaman azizlar o'ylaymanki videolarim sizga juda ham foydali bo'lyapti ilmingizni oshirishda yordam bera olyapman agar har qanday yana talab va takliflaringiz bo'lsa albatta izohlarda yozib qoldiring azizlar chunki bu videolarni hammasini men sizlar uchun tayyorlayapman sizning fikringiz men uchun juda ham muhim sizlar uchun qilyapmanmi sizlardan fibeklar ya'ni talab va takliflar eshitib videolarni o'sha şey yo'nalishda to'g'irlab borishim kerak va hali ham kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz albatta hoziroq Uh, subscribe tugmasini uh, bosishingizni iltimos qilardim video yoqqan bo'lsa like tugmasini ham bossangiz yaxshi bo'lardi chunki qancha ko'p like yig'ilsa shuncha ko'p odam ko'radi bu videoni va ıı, balkim yaxshi o'qituvchi topa olmayotgan o'quvchilar youtubeda bu videoni ham ko'rib o'zlariga yaxshi o'qituvchi topib olishar <laughs> va eslatib o'taman ushbu video to'plamlar video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti u yerda siz kitoblar xarid qilayotganingizda ze muallima kodini aytsangiz promo kodini aytsangiz ular sizga yaxshigina chegirma qilib berishadi azizlar va albatta siz ham agar ushbu kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz video va video to'plamlar homiysiga aylanmoqchi bo'lsangiz albatta instagramda men bilan bog'laning <laughs> keyingi video darsligimizda ko'rishguncha omon bo'ling